أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مهمالر عزيز أستاذ دملر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allohga hamd bo'lsin. Yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Mana ne'matlari ziyoda bo'lsin. Bu ne'matlardan yeb ichib o'ziga shukr keltirishni barchamizga nasib etsin. Soniyan Hazrat payg'ambarimizga, Rasuli akram sallallohu alayhi va sallamga durud salovat va salomlarimiz bo'lsin. Chahori yori bosafodan Allohim rozi bo'lsin. O'tgan olim ulamolarni Allohim rahmat aylasin. Mana bo'layotgan to'ylar, bo'layotgan valimalar qutlug' muborak bo'lsin. Bu kelgan mo'min musulmon to'plangan qudalar, yor do'stlar hammalarimizdan, mana ustoz domlalar, qori domlalarimiz barchamizdan Allohim duolarimizni ijobat aylasin. Hazrati payg'ambarimiz Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam bu yoshlarni duo qilishni lafzini o'rgatganlar, muhtaram azizlar. Qarab tursangiz, hamma ibodat uchun duo o'rgatilmagan. Masalan, namoz, namozda sano o'qilishi, Fotiha o'qilishi, yana Zamsura o'qilishi, ruku qilinishi, sajdaga borilishi, qada qilinishi bu payg'ambarimizdan ko'rilgan. Lekin hamma ibodatga duo o'rgatilmagan. Ba'zigina holatlarga Allohim duolarni o'rgatgan payg'ambarimiz orqali. Birinchisi, ota-onani duo qilishni o'rgatgan. Kitobida o'rgatdi, o'rgatgan. Ikkinchisi hajda turganda duo qilishni o'rgatgan. Uchinchisi, Alloh taborak va taolodan so'rovni, istig'forni, tavbani o'rgatgan. Şularını Katar'da Hazreti Peygamberimiz Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaşlarına birgen dua talimleri var. Eytermişler. Allah'ım bularını ortasını berekat bilen cemlegin dermişler. Berekat bilen cemlegin. Kızık. Kim mübarek olsun? Uy mübarek olsun? Toy mübarek olsun? Maşın mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun. Ha bu, mübarek bo'lgani qanaqa bo'ladi? Mübarek bo'lmagani qanaqa bo'ladi? Sohbet mana shu haqida bo'ladi inşallah. Mübarek olsun, barakatlik olsun, manası, undagi mohiyatlar haqida bo'ladi. Hazret al-Bukhari'de, Hazret Muslim'de her iki uluq şeyh'te bir hadisi zikir etilgen. Bu cüda meşhur hadistir. Kuyudaki lafzlar bilen başlanadı. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Mes'udin radıyallahu anhu kâle, kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة deb boshlanadi. Shu hadisni ketida bitta jumla bor. من بطع به عمله لم يسرع به نسبه kimning amali past bo'lsa, nasli nasabi baland bo'lmaydi degani. Kimning amali past bo'lsa, nasli nasabi balan bo'lmaydi. Shu gap qiziq gap. Tegi zoti ko'rgan juda bir ulug' odamlarni farzandlari, yaxshi odamlarni bolalari desa biz o'ylar edikki, puldor, mansabdor, bir obro'lik odamlarni bolasiga aytsa kerak deb o'ylar edik. Unaqa emas ekan. Mana shu hadisda birodarlar, kimning amali past bo'lsa nasli nasabi baland bo'lmaydi deb ta'kidlanadi. Ya'ni Allohdan, Rasulullohdan, mana shu yo'ldan mahkam yurgan odamni nasli nasabi baland bo'lar ekan. Mana shu yo'ldan mahkam yurmagan odamni nasli nasabi baland bo'la olmas ekan.
muborak bo'lganini eshiting. Birinchisi. Muborak bo'lgani rostlik bo'lgani degan. Birinchi. Rostlik bo'lgani oyatida aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ Aytin, ey Allah'ın Resulü, mu'minler aytsınlar, mu'minler hem aytsınlar, aytsınlar ki, Allah'ım, meni rastlik eşigiden kırgızgın, rastlik eşigiden çıkargın. Braderler, muborak bo'lganini birinchi belgisi yoki muborak bo'lishini birinchi sharti rostlik ekan. Ulamo aytadi. Eri xotin yaxshi yashayman desang, barakotlik umr kechiraman desang, yolg'on gapirmagin degan kitoblarda. Bir nechta odamlar dindan chiqarilgan, e'lon qilingan, dindan chiqqanligi e'lon qilingan ularni bir nechtasi shuni boshida, shuni eng boshida yolg'onchi turadi. Hazrat payg'ambarimiz hadislarda al-kazzobu la ummati dedilar. Kazzob, yolg'onchi meni ummatim emas dedilar. Bu bir. Eri xotin bir-biriga yolg'on gapirganda unga beriladigan rizqlar kesilar ekan. Eri xotinga rizq beriladi, birodarlar. Ular yerdan chiqqani yo'q, osmondan tushgani yo'q. Ularga rizq olib kelinadi. Yolg'on gapirsa er yoki xotin, o'sha rizq kesilar ekan. Kesilar ekan. Ikkinchisini aytgan. Barakotlik bo'lishi, muborak bo'lishi degan poklikdir degan kitoblarda. إنما نحن نصلي مع جماعة لم يحصنون طهورهم إلا يلبس القرآن علينا رواه أحمد Bu hadis bu aytayotgan gapimiz ma'nosi Hazrat payg'ambarimiz aytadilar Biz bir qavm bilan namoz o'qir edik ul qavm tahoratlarini mukammal qilmas ekanlar biz namozda chalkashar edik degan hadislarni keltirganlar. Birodarlar, hayotni kuzatib tursangiz, namozga e'tibor berib tursangiz, domla imom ahyonda yanishib qoladilar qiroatda. Bomdodda bo'ladi, shomda bo'lishi mumkin, xuftonda bo'lishi mumkin, chalkashadi. Imom oldida turgan imom chalkashadi. Chalkashishining sababi orqada turgan odamlarning tahorati mukammal emasligi ekan, ulamo aytadi. Baxtlik bo'lmoqchi bo'lsang, oilamda, ro'zg'orimda baraka bo'lsin, muborak bo'lsin desang, poklikka e'tibor bergin degan. Poklikning miqdori, hududi, birinchisi. Poklik degani axlat to'plamaslik, alidagi g'uborlarni, changlarni to'plamaslik, to'plab turilgan axlat uyumlarini chetlarga qo'yish yoki uni yo'qotish, tugatish, ko'mib tashlash, axlatga tashavorish. Namuncha domla bu, nima bu, nima bo'pti? Sipirib, shupirib bir joyga to'plab qo'yaveradi-da, qo'yib qo'ymaydi, kitobda aytadi. Bir kuni Hazrati payg'ambarimizni oldilariga iblis kirib kepti. Iblis bilan payg'ambarimiz muloqot qildilar. Uni qolgan sahobiylar kuzatib turishibdi. Shunda iblis bir gap gapirdi payg'ambarimizga. Qayerda tug'ilasan desalar payg'ambarimiz u javob berdi. O'sgan tirnoqlarni ichida dedi. Shaytonning gapi. Birinchisi o'sgan, ikkinchisini aytdi. Xorom tuklarini orasida dedi. O'sgan xorom tuklarini orasida dedi. Uchinchisini aytdi. Uyilgan axlat uyumlarini ichida dedi. To'rtinchisini aytdi. Nikoh bo'lmagan er bilan xotinni o'rtasida dedi. Birodarlar, to'rtta joyda shayton tug'ilib olsa, qiyomatgacha o'lmasa ekan badbaxt. Shuning uchun oilada axlat to'plab bo'lmasa ekan. Tirnoqlarini olib yursin, o'ziga orastalikka e'tibor bersin, suvga e'tibor bersin. Hazrat sahoba aytadilar. Bolam
Kızlarına nasihat kılı yaptılar. Uluğ, büyük sahabi. Bolam, hiç hem bolam esizde tursun. Erizge pardossuz körünmen. Hiç hem pardossuz, hiç hem körünmen. Dip durup getirden. Bilip koyun bolam, pardosnin en avlası, en uluğu sudur. Degene keller, su. Ayol kişini pak yürüşü, erkek kişini pak yürüşü. Baraka bo'lgani mana shu ekan. Baraka bo'lgani poklikda ekan. Azizlar aytadi, mashoyix aytadi. Uch narsaga qo'shilsa davosi yo'q degan. Birinchisini aytgan. Dushmanlikka hasad qo'shilsa davosi yo'q degan. Davosi yo'q. Dushmanlikka hasad qo'shilsa davosi yo'q. Ikkinchisini aytgan. Qarilikka kasallik qo'shilsa davosi yo'q degan. Qari odam ehtiyot bo'lib yursinlar ekan. Unga kasallik qo'shilmas ekan. Uchinchisini aytdi. Dangasalikka kambag'allik qo'shilsa dedi. Dangasalikka kambag'allik qo'shilsa davosi yo'q. O'zi kambag'al, uni ustiga dangasa bo'lsa birodarlar, abgor bo'lar ekan, uni davosi yo'q ekan, ulamo aytadi. Erkak kishini yotoq chirashi, ayol kishini yotoq chirashi fayzini barakani bo'lmasligiga o'sha betahorat qilingan ovqatlar, beg'usl qilingan ovqatlar degan. Mana shuning uchun oilada baraka bo'lsin desa, ozodalikka e'tibor bersin ekan va uchinchisi oxirgisi. Birodarlar, er xotinni o'rtasini ajratmoqlik shaytonning ulkan maqsadi ekan. Ulug' vazifasi ekan. Er xotinni ajratish uchun shayton har qanday xiylalarni, nayranglarni qilar ekan. Xo'p, domlar nima demoqchisiz, uni eshitganmiz. Birodarlar, er bilan xotin tilini, dilini a'uzuga, bismillohga o'rgatsin ekan. A'uzuni aytmasa, bismillohni aytmasa, Allohni zikr etmasa, o'rtada janjal chiqishi oson ekan, urushi oson ekan. Urushib qolsa, kelishmay qolsa, bebarakani sababi shu ekan. Hazrat payg'ambarimiz rahmat etadilar. İnnemâ ubeyyinetli leylatal qadr feharactu li ukhbirakum fejâe raculâni yehtenikâni fema'ahuma şeytân fenesîtuha feltesimuha fittâsi'ati vessâbi'ati vel khâmiseti ravahu Ahmet. Bette ayetel mahta Hazret Peygamberimiz merhamet kıladılar. Sizlarga men Laylatul Qadr tununi qaysi tun ekanligini aytaman deb chiqiyotdim. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, Laylatul Qadr tuni qaysi tun ekanligi menga aytilgan edi. Shuni sizlarga aytaman deb chiqsam, sizlarning orangizdan ikkita kishi urushib keldi, talashib keldi. Ular bilan barobar shayton keldi. Men unuttum Qadr tuni qaysi tun ekanligini. Endi siz uni 29'dan 27'sidan 25'dan axtaringlar degan hadislarni keltirganlar. Birodarlar, urushgan odam, talashgan odam kasofat hisoblanar ekan. Jamiyatga o'ta zararli odamlar hisoblanar ekan. Bularni zarari, talashganni, urushganni zarari. Birinchisi, talassa, urussa, shariat bo'lmas ekan, din bo'lmas ekan. Eshitmayapsizmi payg'ambarimizni? Sizlar bilan shayton birga keldi. Men unutdim. Iya, domla, payg'ambarimiz unutib qo'yibdilarmi? Qadr tuni eslardan chiqib qoptimi? Kitobda aytgan. Allohim oyatida aytibdiki payg'ambarimizga, ey Rasululloh, oyatning ma'nosi, biz xohlagan narsani sizga aytdiramiz. Xohlagan narsani sizdan unuttururmuz. Payg'ambarimiz Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam neki gapirsalar Allohdan gapiradilar. U kishiga Alloh izn bersa gapirar ekanlar. Agar Allohim iroda etsa unutib qo'yar ekanlar.
Birodarlar, payg'ambarimiz Qadr tunini unutib qo'yishlari mu'minlarga rahmat bo'lib qolgan ekan. Ikkinchisi shuki, birodarlar, urushgan odam, bir-biri bilan talashgan odam hech ham halovati, yaxshiligi bo'lmaydi. U yaxshi tomonga yura olmaydi. Birodarlar, eri xotin muborak bo'lsin, barakotlik bo'lsin desa, urushmasin. Tili bilan dilini a'uzuvga, bismillohga o'rgatsin ekan. Mana shunaqa gaplar bor kitoblarda. Birodarlar, biz ikki og'iz so'z bilan muborak bo'lsin, muborak bo'lsin deymiz u muborak bo'lishiga uchta shart aytilibdi. Birinchisi poklik, tozalik, orastalik, ikkinchisi zikr, uchinchisi yolg'on gapirmaslik. Mana shuni otini barakotlik umr der ekan. Allohim bu yoshlarga ham barakot bergin. Bizga bergin barakotni. Bizni oilalarimizni muborak qilgin. Qolaversa farzandlarimizni, xosatan tuzilayotgan oilani Allohim xayrlik muborak qilgin. Baxtini ber, saodatini ber, mehrini, muhabbatini ber, solih soliha farzandlar ber, haloli moli davlatlar ber, ofatlardan, balolardan asrab qo'ygin. Allohim bularni nikohlarini, bularni o'rtalarini barakotli qilib muborak qilgin. Muhtaram azizlar, hayot ekanda, dunyo ekanda, mana kunlar o'tib, yillar o'tib, oylar o'tib, vaqtlar o'tib, o'zi sekin navbati bilan kelgan odam sekin ketaverar ekan-ku. O'rtada yor, do'stlar, qadrdonlar, yaqinlar yo'qolib qolsa, odam ma'yus bo'lib qolar ekan. Muhtaram azizlar, bu joyda ulug'lar, azizlar, siz azizlaringizning qatorida ustoz domlalar, xossatan Jaloliddin qori domlam tashrif qilganlar. Nutqimizni boshini Qur'oni Karim bilan boshlagan edik. Nihoyasini ham Qur'oni Karim bilan oyati bilan tugatsak, ustoz domla, qori domla bir duo qilib bersalar yoshlarni haqiga, hammamizga izn ruxsatlarini qilib qo'ysalar, ana oshlarini yeb bo'lgandan keyin bir-birimizni kutmasak, malolliklar yetmasa, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين